It's recording. It's working. We have our notes. The camera is ready, so let's go. Yeah. Hamaga salom alaykum. Bugungi videoda sizlarni ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Sizlar meni ko'rib turganingizdan juda ham xursandman va bugungi videoda Ellurt Umidi jamg'armasida bo'ladigan intervyuda qanaqa qilib birinchi marta yutqazdim va ikkinchi marta qanaqa qilib bu stipendiyani qo'lga kiritdim. Shular haqida batafsil gaplashamiz. Qisqacha ma'lumot o'rnida aytib o'tishim kerakki, Ellurt Umidi 2018-yilning sentyabr oyida prezidentimizning qarorlariga muvofiq tashkil topgan. Jamg'armaning asosiy maqsadi yurtimizdagi ilg'or yoshlarni o'zlarining sohalarini mukammal o'rganib kelishga, davlatimizning kelajagini yuksaltirishga hissa qo'shishga ko'maklashish. Okay, unda mana experience'im bilan boshlasak bo'ladi. Birinchi o'rinda kanalga obuna bo'lishni unutmang, chunki keyingi videolarimni o'tkazib yubormasligingiz uchun. Xo'p, videoni asosiy qismiga o'tamiz. Mani Ellurt Umidida qanaqa intervyularim bo'ldi. Chunki bilasizlar, 2 marta kirib topshirganman. Birinchisi 2021-yil 4-martda, ikkinchisi esa 31-may sanasida. Xo'p, 1-marta imtihonga kirdim. Judayam anovi imtihon shukuhi, intervyu shukuhi bor edi. Hamma jiddiy, hamma rasmiy kiyimda kelgan va men ham rasmiy kiyimda borganman. Menga intervyudan chiqqanimdan keyin mana bunaqa holat bo'lgan. Okay, Nigina, sen uddalading. Menimcha sen o'tasan, chunki mendan shunaqa satisfactionni his qildim o'sha paytda o'taman deb o'yladim. Kechqurun javobi chiqyapti, o'rtoqlarim telefon qilishdi, Nigina o'tamaymiz. I'm like, wow, really? Nimaga o'tolmaymiz? Keyin o'tirdim. Birinchi to'g'risi. Hi. Are you recording something? Yeah. Oh. Do you want to say hi? Are you talking Yeah, I have my YouTube channel by the way. Oh. Hello everyone. Hi guys. Yeah. I'm Agaba. Yeah, you're Agaba. Yeah. I'm friends with Nigina. Yeah. Yeah. Nice to meet you. Oh, we should have another video as well. Shorts sometime. Yeah. Yep. I'll be there. See you. Savol. Nima uchun birinchi intervyudan o'ta olmadim? Nima uchun? Olgan balim 60 ball. O'tadigan ball esa 61 ball edi. Vot, 1 ball sababli yiqildim. Va nima uchun bunaqa bo'ldi? Nima uchun ular senga 59 emas, 58 emas, nima uchun aynan 60 ball qo'yishdi? Va men shunaqa qarorga keldimki, ular menda qanaqadir olovni ko'rgan, lekin o'sha olov, o'sha bilim yetarlicha bo'lmagan. Bu qiz yana bir marta o'zini ustida ishlasin deb bir balkam qo'yib bergan ular degan qarorga keldim va men to'xtamadim. Chunki men bu narsani, men shu atmosferada, shu joyda o'qishni rosa ham xohlagandim va yana davom etdim. O'tolmaganimning birinchi sababi bu o'zimni sohamdagi bilimim yetarli bo'lmagani deb o'ylayman. Bitta savolga javob bera olmagandim va o'sha savol haligacha esimda. Ikkinchi savol esa bu tarixdan berishgandi. Ikkinchi sababi bu o'zimni to'liq namoyish qilmaganim. Mani soham jurnalistika, media sohasi. Mani qilgan ishlarim yetarlicha edi. Men televideniyada ishlagandim, Navoiy kanalida. Mani YouTube kanallarim, Telegramda, Instagramda bloglarim bor edi. Media sohasida ozmuncha bo'lsa ham bir nima ko'rsatgan edim. Lekin ishoning, shular haqida bir og'iz ham so'z gapirmaganman intervyuda. Vot. Soham jurnalistika, media, lekin qanaqa qilib odam qilgan ishini, ko'rsatgan yutuqlarini etmasligi mumkin. Da, bu nima desam, ortiqcha darajada kamtar bo'lishim intervyuda juda ham katta zarar. So, bahor faslining eng oxirgi kunlarida men Ellurtni 2 marta intervyusiga qatnashganman. Bu intervyuda o'tishimga nima sababchi bo'lgan deb o'ylayman. Birinchi o'rinda o'zimni qilgan ishlarimni batafsil gapirdim. YouTube'imni gapirdim, Telegram'imni, televideniyada ishlaganlarimni, ularni o'zlari so'rashdi, Telegram kanalingizga linkini ayting, ko'ramiz deyshti va shunda yana bitta plus tomoni, men kanalimning avasida, ya'ni rasmida o'zimizni do'ppimizda tushgan rasmim va O'zbekistonning bayrog'i, keyin Amerikan bayrog'i turgan rasmim bor edi. Voy qizim, do'ppi bilan tushgan rasmingiz bor ekan, gap yo'q degan nimalari haligacha esimda. Otabek Hasanov aytgandilar deshmasam. Videoni yarmiga ham kelib qopmizda. Agar video yoqqan bo'lsa, sizga iltimos like bosib qo'ying, chunki YouTube shunaqa narsada, agar ko'p like bo'lsa, ko'p kommentariy bo'lsa, uni keyingi odamga ham tavsiya qiladi. Agar shu videoni tavsiya qilishga arziydigan deb o'ylasangiz, like tugmasini bosib qo'ying.
davom etamiz. Bilamizki shunaqa gap bor. Agar biror ish sodir bo'lmadimi, xayrlisi shu ekan. Demak, bizni yaxshiroq narsalar kutib turibdi. Men Elyurtni birinchi tanloviga topshirganimda Colorado State University bilan topshirgan edim. I u yerda meni hech qanaqa tanishlarim yoki o'rtoqlarim yo'q edi. Va ikkinchi marta topshirganimda Elyurtni ikkinchi bosqichiga topshirganimda esa men University of Minnesota Twin Cities bilan topshirdim. Qarang, meni rizqim shu universitetda mana shu joyda yozilgan ekan. Agar men xoh 80 olgan bo'lay, xoh 90 olgan bo'lay, o'sha universitetga ketmas edim. Agar meni rizqim, mana shu nasibam shu universitetda, mana shu shtatda, shu joyda yozilmagan edi. O'sha uchun agar bir marta yiqilsanglar, ikki marta yiqilsanglar, umuman tushkunlikka tushmanglar. Chunki bu hali hayot tugadi degani emas. Hali bo'ldi boshqa imkoniyating yo'q degani emas. Agar shu bitta narsa bo'ldimi, uni orqasida o'zining sababi bor. Bu video qisqa qilib aytganda meni Elyurtdagi o'zimni tajribam, o'zimni experience'im haqida bo'ldi. Agar yana har xil savollaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiringlar, balki keyingi videoni o'sha mavzuda qilishimiz mumkin. Hammalaringizga kattakon rahmat. Obuna bo'lish tugmasini bosib qo'yinglar va like'ni ham bosinglar, chunki yilning oxiri menda juda ham zo'r ideyalarim bor. Xudo xohlasa, birgalikda rivojlanamiz, o'samiz va O'zbekistonni birgalikda yuksaltiramiz. Hammalaringizga kattakon rahmat, ko'rganingizlar uchun va kuningizlar yaxshi o'tsin. Bye. Nimagadir ko'p tez gapiryapmanmi deymanda, bahodu tez gapiryapman. Xo'p, keling endi ikkinchi intervyum haqida gaplashamiz. 31 may kuni. Adashmasam, yoki 30-midi? Whatever. Is that it? Yeah. Bye. We're close to 3K. So, yay! Bye-bye!